Xo'jayinim mani xursand qilib har juma mana shunaqa hadya ko'tarib keladilar. Bu gal hadyamga nima olsamikin deb rosa o'yladim. A, topdim. O'zimga yordamchi olaman. Nomer terdimu, eshik jirilladi. Umrimizni uzaytirib, har xil mikroblardan xalos qiladigan RoboClean пылесос ini заказ qildim. Professional xodimlar bu пылесос ni barcha xususiyatlari bilan sizlarni tanishtirishadi. 10 yil garantiya va servis xizmatini ham sizlarga taqdim etishadi. Havo tozalash funksiyasini yoqib menga ko'rsatishganda, men ko'zlarimga ishonmadim. Qaranglar, qancha chang, shu havodan nafas olyapmiz. Mana qayerdan allergiya, gijja, astma kasalliklari kelib chiqyapti. Bu changlarni ko'rib, RoboClean пылесос i va антибактериальный, hamma mikroblarni o'ldiradigan средство si bor ekan. O'shani solib, uylarni katta уборка qilishga qaror qildim. Пылесос bilan oyna pollarimni ham yuvib tozalab oldim. Bitta ham dog' qoldirmas ekan. Мягкий mebellarni ham yuvsa bo'lar ekan. Bu пылесос Aysha qizimiz sinovidan ham o'tdi. Bir pasda oyog'i bilan loy qilgan joylarini yuvib, quritib oldim. Dog'i ham qolmadi. Oddiy пылесос ma'lum miqdorda changlarni havoga chiqarib yuboradi. Bu пылесос esa hamma mikrob, changlarni suvda olib qoladi. Gapim isboti bilan ko'rib turganinglardek, chang kirlarni suvda ushlab qolgan. Germaniyada ishlab chiqarilgan bo'lib, bozor magazinlarimizda sotilmaydi. Mani nomimdan shu profilga yozib yoki telefon qilsanglar, 10% скидка va shunaqa sovg'aga erishasizlar va pulini bo'lib berishga olsanglar ham bo'ladi.